uyga qaytish yoki shayton nachalarini kutayotgan yangi tashvishlar. Bismillah holadan keyin aka ukalar ham kasalxonada uzoq qolishmadi. Shaytonvachcha ham ular bilan qaytdi. Ammo u anavi barzangi shaytonvachchalar qo'lida ko'p tepkilandi. Shiftda necha kun yopishib yotgan bo'lsa, shuncha kun uni azoblashdi. A'zoi badanida ularning esdalik dastxatlari bitilmagan joylari qolmadi. Yegan ichganlari ham burundan buloq bo'ldi. O'zi shaytonvachcha bo'lib tug'ilish oson ekanu, shayton bo'lib yashash qiyin ekan. Odamlar ham aytishadi-ku, odam bo'lib tug'ilish oson, odamiy bo'lib yashash qiyin deb. Shaytonvachcha uyga qaytgach bir g'iybatlashib xumordan chiqay deb onasini izlab qoldi. Onasi nuqul yemakxonaning chap burchagiga o'tirguvchi edi. Kasalxonaga ham o'sha joydan kuzatib qoluvdi. Shaytonvachcha shu yoqqa ko'z tashladi-yu, "Yo Azroil bobom" deb yubordi. Shaytonvachchaning bobokalonining oti Azroil edi-da. Shaytonvachchaning azoy badanida titroq kirib, o'zidan ketay dedi. Nimaga deganda burchakda onasi emas bir uyum olapes suyaklar yotardi. "Ha", dedi shaytonvachcha alam bilan. "Bechora onamning kuni shu itga bersa, it g'ajimaydigan suyaklarga qopdida" deb o'xshatib turib suyaklarni bir tepdi. Shunda shu payt xuddi yer tagidan chiqqandek bir ovoz qulog'iga chalindi. "Ha, tepma, tepganda ketgura, go'r so'xta. Nima tuqqan onangni tanimay qoldingmi? Ko'r bo'lgur. Yo'g'e, ha, odam bolalarga o'xshab ko'zingni yog' bosmay o'lsin." Shaytonvachcha ko'zlarini yirib-yirib bundoq qarasa, tirshayib yotgan narsa onasi ekan. Har qalay onasida jindek bo'lsa ham joni achidi. "Voy onajonim, voy mehribonim, voy qadrdonim. Sho'ringa sho'rvalar to'kilib qopti-ku" deb shayton yig'isi qilgan bo'ldi. Nima deding, tiling kesilgur?" deya olapes suyaklarini chaqillatib o'rnidan turib ketdi ona shayton. "Odam bolalarning hidi kep qopti-ku sen to'tiqushdan. Mehribonim, qadrdonimmish, sizladingmi meni, buzuqi?" dedi shaytonvachcha o'zini oqlashga shoshilib. Anavi aka ukalar bitta kampirshoh dars beruvdi. Shu nimalar devdi Merov? Aytuvdiki, yaxshi gap jon ozig'i, yomon gap bosh qozig'i devdi. Mana yaxshi gaplardan sen ham boshingni ko'tarding-ku ilonga o'xshab. Hat tag'in yaxshi gapirsa ilon ham inidan chiqarkan. Ha, chaynalmay chaynalib ketgura sotqin. Bunaqa chuchmal gaplardan hazar qilish o'rniga o'rganib oldingmi, ha, to'tiqush? Men qatdan ulay, bilmasang bilib qo'y. Eshak miya yegan sizlatish xudodan, senlatish shaytondan bo'ladi. Uqdingmi, og'machi? Uqdim, uqdim, dedi u har doimdek shosha pisha. Shaytonvachcha onasining yonidan nari ketmoqchi, aka ukalarini chalg'itib ovqatini yemoqchi bo'ldi. Ko'chaga chiqib bolalarni urishtirib, o'yinchoqlarni tortib olmoqchi bo'ldi. Biroq onasining ko'rga o'xshab paypaslanayotganini ko'rib battar hayron bo'lib qoldi. Bundoq qarasa onasining ko'zlari yo'q. O'rni xuddi kosov tiqilgandek qop qorayib turibdi. "Voy ona, ko'zlaring qani?" Ona shaytonning hasratdan changi chiqdi. Asti so'rama. Bu uy emas, go'r so'xtaning o'zi bo'lib qoldi. Ha, sen ketgandan keyin uyda qiyomat qopdi, qiyomat. Hoji deganlari tamoman to'nini teskari kiyib oldi. Umrida chertimagan hojibekani tutib olib chunonam urdiki, "Vah" deya bir ko'tarilib tushdi shaytonvachcha. "Urdi deysanmi? Tomoshaning kattasi bo'pti-da unda. Dard tomoshamish, oldin nimaga urdi deb so'rasang-chi, dumbul. Rosti, shundoq popukdek xotinga qandoq qo'l ko'tarardi. Tashmachiligi uchun. Bu yangi gap emas-ku ona. Nima emish, hoji beka bog'cha bolalarining rizqini tashmalab o'z bolalarining umrini qiyayotgan emish. Endi bog'chadan bir tishlam narsa olib kelsang, to'rt tomoning qibla deb yubordi battol. Dedi shaytonvachcha u janjalning tagiga yetgandek. Bu janjalda hayron
Hoynahoy kasalxonadagi anavi kampirshohning qo'li bor. Hoji borganda bir nimalarni qulog'iga quygan edi o'sha jodugar. Ha yasha, sen aytgan o'sha jodugarni deb kaltak yedi bechora Hojabeka. Hoja kampirni bog'chaga ishga olasan deb turib oldi-da. Ishga olasan dedi. Vah vah, nimalar deyapsan ona? Eshitganing, ishga olmayman dedim ishqilib. Qayda? Senga aytish oson, hoja aytganimni qilmasang to'rt tomonning qibla deb turibdi-yu, bog'chadagi bitta yallachi xotinning o'rniga allachi qilib ishga oldi. Oho, bu yog'iga ham qovun tushibdi-ku ona. Ha, ishlar chatoqdan chatoq, kundan kun battar bo'lib boryapti. Shunday qilib Hojabeka bog'chadan hech nima olib kelmay qo'ydi. Qo'ydimi ona? Ko'zlarim bo'lganda bormi sen so'takni? Dimog'ingni bitta tarsaki bilan shundoq ochib qo'yardimki, o deb yubordi shayton shaytonracha yon atrofidan hid olib. Bu uy emas, sahroi kabirku, shunaqa bilib qo'y. Halol narsalarning hidi chiqmaydi. Sen bilan men yeyish ichish u yoqda tursin, hididan ham mahrummiz. Ha, dedi shaytonvacha, ahvolingni endi tushundim. Bu deyman, ko'zlaringni biron bir qorin qappayadigan narsaga almashtirib yebsan-da. Bundan chiqdi. Ast so'rama, so'rab dardimni qo'zg'ama. Uyga qaytish yoki shaytonvachalarni kutayotgan yangi tashvishlar.